Bu voqea Xitoyda sodir bo'ldi. Yo'lda ketayotgan bir inson qarshisida shunday manzarani ko'rgandan keyin befarq qarab tura olmadi. Mashinasidan tushib, uning oldiga bordi. Oralarida shunday suhbat bo'lib o'tdi. 哎，你好，兄弟。 Kechirasiz, sizga yordam kerakmi? 等一下。 Mengami? 需不需要帮忙？ Yo'q, kerak emas. 不需要帮忙。哎，等一下，等一 Unday 下。 bo'lsa, men sizdan yordam so'ramoqchiman. 那我能不能请你帮我个忙？ Nima bo'ldi? 你要我帮你什么忙？ Men lag'mon yegani kirgan edim. Bildimki, pulimni hamyonda otelda qoldirib ketibman. Menga biroz pul qarz berib tura olmaysizmi? Otelga qaytishim bilan sizni topib, istagan joyingizga keltirib berar edim. Yaxshi, imkon boricha yordam beraman. Qayerdansiz? 你下我不是骗子。 Men boshqa viloyatdanman, sayohat qilyapman. 哎，对。那拿10块钱去嘛。哦，太感谢你了，谢谢谢谢，谢谢你。那你等一下。 Mana, yana oying, otelga pulsiz qanday yetib olasiz? Taksi chaqirib ketarsiz, bu yetib qolsa kerak. 10块万一不够，等一下。 Sizchi? Mendan xavotir olmang. Menda bir arava mango bor. Sotib pul qilsam bo'ladi. 那里面好像没多少了，你。 Lekin menga hamma pulingizni berdingiz. Hali mango sota olasizmi, yo'qmi? Men sizni qayerdan qidirib topsam 那 bo'ladi? 我们都不认识，我找你借，你又借还借，就亏了。 Men umuman qidirmasangiz ham bo'ladi. Menga ham ko'pchilik yordam beradi. 有钱。 Xudo oyoqlarimni olgan bo'lsa ham, lekin juda ko'p yaxshi odamlarni bergan. 现在下大雨。 Bilasizmi? 你 Pulingizni qaytarib oling. 说借就借。 Yo'q, nimaga? Ular sizga kerak-ku. 来来，还给你。 Men 是 hazillashdim. 没钱吗？ Hazillashdingiz? Ha, men sizni yo'ldan o'tayotganingizni payqagan edim. Ko'chada shunday yomg'ir yog'ib turganiga oldingizga kelishga qaror 我 qildim. 看你不是很方便，我就问你想需不需要帮忙。 Yo'q, hammasi yaxshi. Men ertalab ko'chaga chiqqan edim. Yomg'ir hali yo'q edi. Bozorga yetib olsam bo'ldi. Mangolarimni sotaman. 你这个是拖的是什 Shuncha 么东 ko'p 西啊？ mangolaringiz bor ekan. 这个是拉的。 Ha, ularni o'zim hovlimda o'stirganman. 下面菜市场。 O'zingizmi? Ha, 哦，这下去有点远。 mana yeb ko'ring. 这个是我自己家种的。看，哦哦 Oh, uzr. 没事 Hechqisi yo'q, hammasi 没事 joyida. 没事，我尝一下，我尝一下就行了。 Rostdan ham juda mazali mango ekan. 1 kilosi nechi pul turadi? 3,5 yuan. Bu bozorda sotilish narxi. 卖的？卖的是。 Bir kunda bitta aravani sotib tugatasizmi? 3块5一 Yo'q, afsus, raqobat juda katta. Kamdan kam aravani tugataman. 拿下去可以卖多少钱？ Shu aravada qancha bor bo'lsa, tarozida o'lchab bera olasizmi? 180块钱。 Siz buni menga achinganingizdan gapiryapsiz, to'g'rimi? Menga unday bechoralarga qaragandek qaramang. 卖芒果了。 Menga mangolaringiz rostdan ham juda yoqdi. Ko'chada yomg'ir ham tinmayapti. Tezroq sotishingizga yordam beray. 值不值啊？ Rostdan aravadagini hammasini olasizmi? 值不值得的？ Ha, siz o'lchab joylashtirib turing, men hamyonimni olib kelaman.